Turing manaqa. Mani olmaysanmi hech? Yo'q, o'zimga qarab. Salom hammaga. Hech bo'lmasa ishni qilmaydi, ish qilgan aytaman. Turing, videoyim. Qon yedim degan. Bugun vaqtli 5:30da. Jim turing. 5:30da turdim. Uydagilarga choy tayyorlab qo'ydim. A, bitta ovqat qilaman degan. Завтрак ka bo'lishga qilib qo'ydim keyin. Chalg'itmang, to'xtang. Boshqa to'y panjamang. Boshqacha gapiring. Salom hammaga. Hech kim ishonmasa kerak. Oxiri keyin aytishadiki, oxiri barcha aytadi, tug'dimi? Tug'dimi, nima tug'di deydi. Bo'ldi, to'xtang, olib. Salom hammaga. Qalaysizlar, dugonajonlar? Bugunmi? Soat 5da turdim. Ha, bu bo'lyapti. 5da turib ketdilar. Булочка qilib булочка tayyorlabdi. Kimga? Ay, to'xtab turing. Man yemadim. Olib oling. Kimga aytyapti? Hovlilarga suv sepib. Hovlilarga suv sepib, supurib oldim birinchi. O'lib qolgan ekan. Keyin bo'lishgan xamirni tayyorlab qo'ydim. Xamirini tayyorlab qo'ydim. 7larda tayyor bo'ldi. O'rganmaydi bunaqa. Uydagilarni turishiga bo'lishga tayyorlab qo'ydim. Ichiga молоко li qilib. Qani manga? Qani булочка? Qani manga булочка? Qani olib Qo'lim olib ketdi bo'ldi. ko'raylik. Oy. Hech kim yegan yo'q.